Solskjær Klopp Liverpool'ni 4 yilda shakllantirdi, vaqt kerak. Avstraliya bosh murabbiyi O'zbekiston juda kuchli raqib. Azizjon G'aniyev Olimpiadagi yo'llanmani qo'lga kiritamiz. Lyubinko Drulovich umid qilamizki, Olimpiya o'yinlariga yo'llanma olishni uddalaymiz. So'nggi 10 yillikning eng yaxshi bepul transferlari. Solskjær Klopp Liverpool'ni 4 yilda shakllantirdi, vaqt kerak. Manchester United ustozi Ole Gunnar Solskjær jamoaning hozirgi qiyin holati haqida fikr bildirdi. Bizda aniq reja va to'g'ri yo'l bor. Albatta, boshqa jamoalarda hammasi yaxshi ekanligini ko'rib turibmiz. Jurgen Klopp 4 yilda jamoasini shakllantirdi. Hozir ularda hammasi joyida. Men ko'p marta takrorlaganman, hech narsa tezda sodir bo'lib qolmaydi. Vaqt kerak. Biz bir transfer oynasida 8-10 ta yangi futbolchi sotib ola olmaymiz. Biz uchun qulayi yozgi transfer, yanvarda esa nimadir qilish qiyin. Ammo hozir imkon qadar harakat qilyapmiz, dedi Solskjær. Avstraliya bosh murabbiyi: O'zbekiston juda kuchli raqib. Yigitlar chorak final hamda Janubiy Koreyaga qarshi kechgan yarim final o'yindan keyin tiklanib ulgurishdi. Jamoamiz ham ruhan ham jismonan yaxshi holatda, deya olaman. Biz oldindagi o'yinni intiqib kutyapmiz. Musobaqaning ushbu bosqichida kuchsiz jamoa qolmagan. O'zbekiston juda kuchli raqib. Biz yana bittagina o'yinni yaxshi darajada o'tkazishimiz kerak. Shuning o'zi ham Olimpiadaga chiqish uchun yetarli bo'ladi. Biz o'yinga ikki xil uslubda tayyorlandik. To'p bizda bo'lgan holatlar uchun va yana to'psiz vaziyatlarda qanday harakatlanish bo'yicha hozirlik ko'rdik. O'zbekistonning kuchli tomonlarini yopib, kuchsiz jihatlardan unumli foydalanishga urinamiz. Men shu yoshdagi yigitlar bilan ham ishlashga rozilik berdim. Sababi ularni milliy terma jamoaga tayyorlab bormoqchiman. Biz murabbiylar shtabi yigitlarimizning Olimpiadada ham qatnashishini istayapmiz. Zero ushbu musobaqa muhimligi jihatdan jahon chempionati darajasida, menimcha, dedi murabbiy. Azizjon G'aniyev: Olimpiadagi yo'llanmani qo'lga kiritamiz. Biz Saudiya Arabistoniga yutqazdik, chunki o'z imkoniyatlarimizdan foydalana olmadik va so'nggi daqiqalarda e'tiborni yo'qotdik. Hozirda bu borada hech narsa qila olmaymiz, ammo hali oldinda yana bitta turnirning eng muhim o'yini bor. Oldinda bizni kuchli raqibga qarshi qiyin o'yin kutmoqda. Biroq biz muxlislarimizni xursand qilish uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Biz Olimpiadagi yo'llanmani qo'lga kiritish uchun astoydil harakat qilyapmiz. Terma jamoa libosini kiyish katta mas'uliyat yuklaydi. Siz bu libosda maydonga tushganingizda boringizni berib harakat qilishingiz kerak va biz buni Avstraliyaga qarshi ko'rsatamiz. Avstraliya juda kuchli jamoa, ular qiyin raqib, lekin biz ularni yaxshilab o'rgandik. Ularda jismonan baquvvat va individual mahoratga ega futbolchilar bor, ammo biz o'z o'yinimizni ko'rsatamiz va umid qilaman. Olimpiadagi yo'llanmani qo'lga kiritamiz, dedi Aziz G'aniyev. Lyubinko Drulovich: umid qilamizki, Olimpiya o'yinlariga yo'llanma olishni uddalaymiz. Ertaga bizni juda muhim uchrashuv kutib turganini yaxshi anglab turibmiz. Oson o'yin bo'lmaydi. Avstraliya ancha jiddiy raqib. Raqib tarkibida bir qator tajribali va mahoratli o'yinchilar bor. Raqib taktikalarini kuzatib chiqdik. Ular asosan 4-4-2 taktikasi asosida o'ynaydi. Ertaga bor maksimumimizni ishga solamiz. Zero bo'lajak bahs o'zbek muxlislari va xalq uchun muhimligini tushunib turibmiz. Umid qilamizki, Olimpiya o'yinlariga yo'llanma olishni uddalaymiz. Saudiya bilan o'yindan keyin avvalo ruhiy jihatdan, keyin jismoniy jihatdan o'zimizga kelib olishimiz kerak edi. Endi Avstraliyadagi kuchli raqibni mag'lub etib, Olimpiya o'yinlari yo'llanmasini qo'lga kiritishimiz kerak. Buning uchun borimizni beramiz. Motivatsiya o'yindan oldin juda muhim. Saudiya bilan o'yindan keyin Tokio 2023 bizda yana bir imkon bor. Har ikki jamoada ham imkoniyat 50-50. Bizda yaxshi o'yinchilar bor. Men ularning imkoniyatiga ishonaman. O'tgan o'yinda ham g'alaba uchun ancha yaqin keldik. Lekin vaziyatlardan foydalanishda kamchiliklarga yo'l qo'yildi. Ungacha har bir bahsda gol urayotgan edik. Endi ertaga shu kamchiliklarni qaytarmaslikka harakat qilamiz. Hozir nafaqat doston, balki hamma o'yinga tayyor. Avvalo biz o'zimizga ishonishimiz kerak. Jamoadagilar bir-biriga ishonib, bir-birini qo'llab maydonda harakat qilsa, biz albatta maqsadga yeta olamiz. Men yigitlarimning salohiyatiga ishonaman, degan mutaxassis.
So'nggi 10 yillikning eng yaxshi bepul transferlari. Zamonaviy futbolda erkin agent maqomida bo'lgan o'yinchi bilan shartnoma imzolash katta byudjetga ega bo'lmagan o'rtamiyona jamoalarning boyroq raqib jamoalar bilan raqobatlashishiga majbur qiladigan imkoniyatlardan biridir. Klubga tekinga tushgan futbolchi ertaga klubga katta foyda olib kelishi ham mumkin. Bunday siyosat Yevropa qit'asidagi o'nlab klublarga xos odat sanaladi. Xullas, bugun biz maqolamizda o'zimizning nuqtai nazarimizga ko'ra tuzilgan 2010-yildan to hozirgacha amalga oshirilgan eng yaxshi bepul bitimlar va asr transferi haqida eslab o'tamiz. Esteban Cambiasso, Raul, Miroslav Kloze, Xavi, James Milner, Andrea Pirlo, Robert Lewandowski. Agar Pirloning Milandan Juventusga o'tganini asr transferi deb atash mumkin bo'lsa, unda Robert Lewandowskining 2014-yil yozda Dortmundning Borussiya klubidan Myunxning Bavariyasiga transferini bemalol asr o'g'riligi deya ta'kidlash mumkin. Albatta, yaxshi ma'noda Germaniyaning eng mashhur klubi top darajadagi hujumchini qora sariqlar bilan yangi shartnoma tuzmaslikka ishontirib, raqibdan mutlaqo bepul olib qo'yishga muvaffaq bo'ldi. Zamonaviy voqelikda bunday shartnoma klubga kamida 100-150 million yevroga tushadi, ammo Bavariya hatto Germaniya ichki transfer bozorida ham o'z darajasini namoyish qila oldi.